keyin mana yana bir taklifim hozir mana bitta tumanda sarhisob qilganimizda bitta tumanda o'ziga 100 ta noqonuniy nikoh qo'shilyapti har yili. 100 ta masalan hech kim bilmayapti qaysi domla o'qiganini. Yana 100 ta haligi uyga o'chir navbat ajrim u nikohini bekor qilmasdan boshqa noqonuniy shariy nikoh paydo bo'lyapti-da. Shuning uchun ham o'sha nimalarimizga agar mumkin bo'lsa mana adliya o'tiribdi bu yerda o'sha nikoh bizni shariy nikohimiz ham ko'pchilikni oldida jamoatchilikni ishtirokida o'sha yerda xotin qizlar qo'mitasini vakili mahallani vakili bo'lsa o'sha yerda o'shanaqa shariy nikohlarga nima davlat nimasidan o'tkazmasdan turib yo'l qo'yilishiga yo'l qo'yilmaydi deb o'ylayman. Masalan bizni qo'shni mamlakatlarimiz ham Tojikistonda hatto jinoiy javobgarlik belgilandi mana shu belgilangandi shu nimani qonunni bajarmagan holatlarda. Shuning uchun ham prezidentimiz juda qattiq bir nima qildilar topshiriq berdilar shu Farg'onadagi Qo'qonda bo'lib o'tgan nimada uchrashuvda. Shuning uchun ham bu masalani o'sha siz to'g'ri aytdingiz rahbarlardan boshlasak rahbarlar ibrat bo'lsa o'zi shu nimani buzmasa menimcha xalqimiz kutib turibdi 90-95% xalq kutib turibdi shu jon nimasi bilan shuni bajaradi faqat o'sha detalma detal har bitta narsa ichiga kirishi kerakki ertaga qabul qilingandan keyin yana mana bu narsa aytilmagan-ku degan takroriy holatlar bo'lmasligi kerak deb o'ylayman. Endi opamiz bir gap aytdilar shariy nikoh shu nikoh bo'yicha javobgarlik masalasi bitta narsani to'g'ri qabul qilish kerak. Ko'pchilik imomlarga ozgina yerda gap otishadi bu fikrga biz qo'shilmaymiz sababi bizni dinda mana mahlu o'tiribdi. Albatta imom o'qish kerak degan narsa yo'q. Shu uchun ham ilgari bizlar javobgarlik masalasini ro'yobda ko'rmaganmiz. Ya'ni shu ma'lum bir diniy qoidalarda oyat kalimalar bilgan odam nikoh o'qishi mumkin. Shu uchun imomlarga javobgarlik belgilash masalasi unchalik yetti to'g'ri emas. Bu endi sizning fikringizga fikr sifatida aytyapman. Bu masala ham albatta targ'ibot bilan, tushuntirish bilan amalga oshirish kerak.